Sizlar mana bugun Jondor tuman, Oydin mahallasiga bitta obyektimizni tugatdik, ko'rib baho berasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Qanday bo'ldi, Salomjon? Rahmat, zo'r bo'ldi. Qancha chelak ko'rdi? O buni chelak kerak edi bizga. Bu chelak ko'radi 1,5 metr, 2 metr. Mana ko'ringlar, 2 metr darvozaxonamizga chelak bordi. Chelak bilinmay ketdi. Yaxshi, zo'r chiqibdi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rozimisiz ustalardan? Bizlar rozi. Hamma narsa Instagramda ko'rganingizdek bironta yolg'on Ko'rib yo'q ko'rishamiz ekan. bo'ldi, ko'rganimizda. Shu Instagramdan ko'rib sizlarni aytuvdik. Ha, zo'r chiqdi. Rahmat sizlarga. Mana obunachilar, ko'rib ishlarimizga baho berasizlar. Like, подписаться bosinglar. Bosish eslaringizdan chiqib qolmasin. Mana bu lyustramiz, bu lyustra alohida. Lyustra xizmatlari bo'lsa ham keltirib o'rnatib beramiz shunaqa. Lyustralar kerak bo'lsa ham.